Otamga aytaman: "Dadajonim, o'zimizda bo'lgani ko'p pul kerak ekan, 20 000 so'rashyapti, ota", desam, "Cho'chima, o'g'lim, mashinani sotamiz", deydi. "Onajonim, bunaqa bo'lyapsan", "Cho'chima, o'g'lim, duo qilib turamiz", deydi. Alhamdulillah, yuzim yorug' bo'lganiga shukur. Onajonim, otajonim, umringlar uzoq bo'lsin. Sizlar uchun harakat qilganman, sizlar uchun chiqqanman. Onajonim, pullarni hammasini ishlatavering, roziman a. Topib kelaveraman, ishlatavering, topib kelaveraman, ishlatavering. Ota ona boringlarga shukur. Iloyo, iloyo, umringlar uzoq bo'lsin. Qidirib qidirib onamga, otamga aytadigan bir so'zim "Onam rozimikan mandan, otam rozimikan mandan" degan so'z bo'ldi, xolos. Otamga aytaman: "Dadajonim, o'zimizda bo'lgani ko'p pul kerak ekan, 20 000 so'rashyapti, ota", desam, "Cho'chima, o'g'lim, mashinani sotamiz", deydi. "Onajonim, bunaqa bo'lyapsan", "Cho'chima, o'g'lim, duo qilib turamiz", deydi. Alhamdulillah, yuzim yorug' bo'lganiga shukur. Onajonim, otajonim, umringlar uzoq bo'lsin. Sizlar uchun harakat qilganman, sizlar uchun chiqqanman. Onajonim, pullarni hammasini ishlatavering, roziman a. Topib kelaveraman, ishlatavering, topib.